Qarasang bo'lmaydi, men to'xtasansan. Yig'il hamma. Ikkinchi qani? Voy, hozir adashgan ekanman. To'rtta xato olganingdan keyin nimalar bo'ladi? Bittasi salom berib kutib oladi, bittasi uylarni tozalab kutib oladi, bittasi ovqat tayyorlab kutib oladi, yana bittasi esa shundaylar yo'qillas. Endi senga og'aynilar umuman keragi yo'q, ular bilan umuman zerikmaysan. Nima o'ynashing endi? Mana shu stolgacha xotin yetmayapti-da, mafiya o'ynashga yana bitta qo'shamizmi, nima deysizlar? Hazil, to'xtalik yetasizlar. Demak, kontr bosamiz. Odamlar dam olgani Dubay, Turkiyaga borsa, sen to'g'ri uyga kelaversang ham bo'ladi. Ular bilan o'tirib olib, yig'lab, yetmaganiga kino ham ko'rasan. O'yinda onda, sonda, ya'ni har kuni janjalan bo'lib turadi. Birinchi, ikkinchi xotining urushmaydi, asosan 3-chi bilan 4-chi xotining urushadi. Sen ularni ahil bo'lib birlashishga juda ham ko'p harakat qilasan va bir kun ular ahil bo'lib albatta birlashadi. Bittasi yer chopsa, ikkinchisi mashinada seni olib keladi. Uchinchisi seni yerga yotqizsa, to'rtinchisi ustingdan tuproq tashlaydi. Ha, xalqimiz bejizga aytmaydi. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. Xotinga to'ymagan ko'zlaring endi tuproqqa to'yadi. Tinchlikmi Umid aka? Tinchlikmi adasi? Ojonim. Tinchlik qattiqroq tush ko'ryapman. Stop. Boya gaplarni xotinlarning ko'ngli uchun aytdim. Yuraginglar dosh bersa, 4tagacha bosaveringlar.